Winner Marketni 3-turdan start berdik. Hammaga assalomu alaykum. Winner Market 3-turdan start berdik. Главный prizimiz Gentra. Bundan tashqari bu Damas, ikki dona mototsikl, bir dona Nexia 1, yana bir dona Damas. Undan tashqari Umraga yo'llanma, ikki dona iPhone 16. Do'stlar, bu sovg'alarimiz bilan cheklanib qolmaymiz. Bizlarda undan tashqari 500 ming so'mlik voucherdan 10 dona, 100 ming so'mlik voucherdan 30 dona hamda 10 dona Android telefonimiz bor. 12 tindan keyingi turga raqamlarimiz ham bor. Yutib olish uchun Winner Marketga kelib turib, shu ikki dona gelni 100 ming so'm, atigi 100 ming so'm olasiz. Buning главный sharti bo'ladi. Keyin biz sizga raqam qo'shib beramiz. Keyin bizlarning yana bir sharti, Winner Marketga Instagram profilidan obuna bo'lishlaringiz kerak. Winner Market подписка bosib qo'ygan 3 dona odamga подписка bosib qo'yib kelishingiz kerak. Adresni tushuntiradigan bo'lsam, 02 ni yandan to'g'ri Tayloq ovulga qarab kelaverasizlar, Leninza do'konga kelsangizlar bo'ldi, bizlarning shu yerdagi adresimiz. Kelasizlar, omadlaringizni sinab ko'ringlar, shu sovg'a sizniki bo'lishi mumkin. Ketdik.